Mana intervyu olyaptilar, intervyu bolalardan. Sizlarga kerakli bo'lgan narsalar bormikan u taqdirlarda? Sizchi? Buni aytsin, buni a'lochi. Alhazarni ko'rib boryapsizlarmi? Qo'rqyapsizlarmi keyin? Qo'rqmaysizlarmi? Mazza qilib ko'ryapsizlarmi? Nimalar beryapsizlar? Я тоже так делаю. 还有一个，刚才我常去那是什么？还常去的一个就是什么三元里，调料 Mazza qilyapsizlarmi arvohlarni ko'rib? Ha? Qo'rqmayapsizlarmi? Qo'rqinchli emasmi? Man qo'rqaman-ku. Ota-onaning qanaqa qaraydi? Hozirgi bolalar hech narsadan qo'rqmaydi. Hozirgi bolalar hech narsadan qo'rqmaydi, arvohlardan qo'rqasizlarmi deyaptilar intervyuda. Ey.